Yoshlikda rosa sariq qor yog'di, esingdami? O'sha qor bilan doshni. Nima edi? Bunga nima otasan? Jinni bilasan-ku. Tur oshna. Nima otasan bunga? Va o'zingga kel, o'zingga kel, o'zingga kel, o'zingga kel, o'zingga kel. O'zingga kel. Yangi yilda mashinasiga kirammiz, Islomxon, nima qor otding? Satr seni bu. Kichkina qor otdim-ku, mana aytiga tegdi ham. E, pamyatini yo'qotding, muddat pastida o'zi. E, bo'shi bilan tushsam, man Moskvaga. Xotirasini yo'qotdingsanmi? Xotirasini yo'qotdi. Miya yomon ishladi, reklamada ish katta oz kiramiz, bitta-bitta pul ishlaymiz. Kalla ishlayapti, u eplovlarni kelishgan ana bo'lib. Eplaysana. Eplaysana. Eplay. Soqol Qorbobo deyoring. Voy, kulturli qorbobo xizmati. Voy, sog', Ikkitami bolangiz? Ikkitami bolangiz? Qoyil lekin harom Qorbobo epladingmi? Bu safar abasiga emas, bolasiga ham bergin sovg'a. Ki kul degan mana. Nosing bormi? 5000 bo'ladi, aka. 10 000 bo'ladi, aka. 10 ming? Bo'ldi, hoji aka. O'chiritda mani bolam bor. Mana gazini bo'lish kerak, to'xtamaslik kerak. Tagida qoldi. Bo'ldi, osh nos tupurib olaylik. Va, meni Qorboboyim, hep ketib qoldi. Qani u? Bor o'zing ana qanday. Okey, kim yetarasa yetarasizmi? Garangga o'xshab yo'qolib qolganing qara. Obedgacha движение yaxshi mana 10 000 dan nosinga mana. Ha, bo'pti mana, mana 10 beraman mana. Nimaga 10 mingdan 20 ming? Ha, sen o'tda ustiga bo'lmasdimi? Men eshani mehnati qorini o'zi harommi? E, beringlar manga. Pulga kelganda garanglik uchib qolar mayli. Ay, diviziyada yaxshi bo'lgancha indamay turgandim-da. Harom. Kechqurunga zakaz bor, ketdi. Kechqurun ishlaganimizdan keyin qazingizni berasiz, ammo aytib qo'yaman. Pulingizni oling, qazingizni yangi yilda olasiz.